Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Boshpana. Yoxud notavon er va vafodor xotin qissasi. Hayotiy hikoya. Chet elga ishlashga ketib, ota-onasidan, xotin bola-chaqasidan voz kechib, ulardan yuz o'girib ketayotgan erkak nomli mahluqlar o'qisin va o'zlariga xulosa chiqarib olishsin. Manzura Yusufova erini kechira olmayotgan edi. Yo'q, siz taxmin qilgandek eri unga xiyonat qilib, boshqa ayolga ilakishib ketgani yo'q. Eri ish o'rinlarining qisqartirilishi munosabati bilan ishdan bo'shagan. 6 oydan beri uyda. Hech bir erkak uyda o'tirib qolmasin ekan. Nogiron bo'lsa ko'nasan. Biror jiddiy kasal bo'lsa taqdirga tan berasan. Lekin sog'lom, baquvvat erkakning uyda o'tirib qolishi juda xunuk holat ekan. Manzura Yusufova bor imkoniyatlarni ishga solib ko'rdi. Shifokor hamkasblari orqali ish surishtirdi. Lekin ular taklif qilgan ishlar eriga yoqmadi. Menga ish izlab ovora bo'lma. Sen topgan ishlar menga to'g'ri kelmaydi. O'zim vaqt kelganda munosibini topaman dedi eri to'nroq ohangda. Manzura Yusufovaning dili og'ridi. Joyini bo'lak qildi. Haftalab gaplashmay yurdi. Foydasi bo'lmadi. Eri ish topishni xayoliga ham keltirmay, uzoq-uzoq televizor qarshisida uzala tushib futbol ko'radi. Kinoteatr kanal orqali beriladigan har bir filmni qoldirmasdan tomosha qiladi. Axiri qaynonasiga erining ustidan shikoyat qildi. Ona indamadi, lekin qaynotasiga bu shikoyat malol keldi. Shuncha yillardan beri ishlab, bolam chaqam deb yurgan edi-ku. Biror ish topilib qolar. Ha deb, ish toping, ish, ish deb asabiga tegavermang. Oshnalardan eshitdim. Ish izlayotgan ekan. Sabr qiling qizim, sabrda gap ko'p. Bir kuni kasalxonada navbatchilik qilayotgan Manzura Yusufovaning diqqatini viloyatdan kelib, erini davolatayotgan ayol tortdi. Bemorni 3 kun oldin og'ir ahvolda olib kelishgan. Uni dard ancha qiynab qo'ygani sezilib turardi. Eti suyagiga yopishgan, kafta yuzida bir juft katta-katta ko'zlari va surraygan burni qolganday edi. Ayol kun bo'yi bemor atrofida girdi kapalak. Erining to'shagini tuzatadi, og'ziga suv tutadi. Bezovta bo'lsa, hamshirani chaqirib keladi. To'shakda qimirlamay yotgan erkakning ko'zlarida bir dunyo mo'ng, istirob. Ayolning qiyofasida esa kurashlardan toliqa-toliqa manzilga yetib kelgan inson xotirjamligi mujassam edi. Manzura Yusufova bu ayolni tushlik paytida bog'dagi o'rindiqda dam olib o'tirganda uchratdi. Ayol yoniga kelib o'tirgan shifokorni ko'rib, o'rnidan turdi. Salom berdi. Manzura Yusufovani ayolning ko'zlari hayratga soldi. Bu ko'zlarga erini qay yo'l bilan bo'lsa-da omon saqlab qolish istagi chizilgandek edi go'yo. Bemalol o'tiravering deya uning qo'llaridan tutib joyga o'tkazdi shifokor. Eringiz tuzukmi? O'zingiz necha kundan beri mujja qoqmadingiz? Kunduzi biroz dam oling, holdan toyib qolasiz singlim. Uyqusizlik dard emas-ku opajon dedi ayol ko'zlarini javdiratib. Baxtimizga tuzalib ketsalar bo'ldi. Eringiz hali yosh, 40 ga ham kirmagan ekan. Qachon bunday kasallikni orttirishga ulgurdi? Yaxshi yuruvdilar, dedi ayol iymanibgina. Ishlari ham yomon emas edi. Qozonimiz qaynab turgandi. Lekin birikta og'aynilarga qo'shilib, bolalar katta bo'lyapti. Bu yog'iga quruq maosh yetmaydi. Katta-katta pul topish kerak deb uzoq yurtga ishlagani ketdilar-u. Ayolning kipriklari namlandi. Ovozi titradi. Keyin nima bo'ldi? Manzura Yusufova ayolning diliga cho'kkan istiroblarni gaplari bilan chiqarib yubormoqchi bo'ldi. Bir marta ozgina pul yubordilar. Keyin dom-daraksiz ketdilar. Qiynalib qolgandirsiz. Uch bolani boqish o'zi bo'ladimi? Ish qilib, qo'lingizda hunaringiz bormidi? Chevarman. Qishloq ayollarining ko'rpa to'shaklarini, ko'ylaklarini tikaman. Xayriyat, shu hunarim bor ekan. Bolalarimni birovga termiltirmadim. Lekin bolalarni otasiz katta qilish osonmi? Erkakni qat'iyatli, kuchli jins deymiz-u,
ularning boshi bir aylanmasin. Erim shu ketganicha 6 yil dom daraksiz ketdi. Oho deb yubordi Manzura Yusupova. 6 yil xat yozib, qo'ng'iroq ham qilmadimi? Yo'q. Qumga tomgan suvdek singib ketdi. O'sha tomonga ketayotgan odamlardan xudoni zorini qilib xatlar jo'natardim. Yo'liga umid bilan tikilardim, lekin hech qanday xabar yo'q edi. Uni ko'rganlar, oyoqda bittasiga uylangan, yaxshi pul topyapti. Sizni qiynalayotganingizni eringizga aytdik, pul yuboraman degandi, deyishardi. 6 yildan keyin erim yarim jon bo'lib qaytib keldi. Ilakishgan ayoli erimni topgan tutganini yeb bitirgach, uni ko'chaga haydagan. U yer bu yerda sarson bo'lib yurib, ayolning xovurdan tushganiga umid qilib uyiga borgan ekan. Bu safar shunchaki haydamabdi. Birgalashib urushibdi, qo'ling singurlar. Ayolning zo'ravonlari ham bor ekanda yonida. Erim bechora shu-shu yarim jon bo'lib qolgan. Sizga qoyilman dedi piching aralash Manzura Yusupova. 6 yil davomida bir bor yo'qlamagan, farzandlarini eslamagan, sizni ayol, ona o'rnida ko'rmagan. Buning ustiga yarim jon bo'lib qaytgan erkak bilan yana bir yostiqqa bosh qo'yib yashayapsizmi? Yo'q, yo'q. Men uni aslo kechirmagan bo'lardim. Axir u bolalarimning otasi-ku dedi hayron bo'lib ayol. To'g'ri, bolalaringizning otasi, lekin mayli. Sizni o'ylamasin. Takror aytaman. Hech bo'lmasa bolalarini, uch qora ko'zini o'yladimi? Ular nima yeb, nima ichyapti deb biror marotaba qiziqmabdi-ku. Yana uyalmasdan sizga og'irligini tashlab yotib olganini ko'ring. Juda bezbet ekan eringiz. Bu gaplarni menga boshqalar ham aytishgan. Kulimsiradi ayol. O'zim ham erimni kechira olmasam kerak, kelsa ajrashaman deb o'ylagandim. Darvozadan xasta tayoqda bir ahvolda kirib kelgan kuni hamma o'ylarim tarqab ketdi. Ko'zlarda istirobmi, o'kinchmi bilmayman. Odamni yuragini ezib-ezib yuboradigan bir narsa bor edi. Men ham, u ham hech nima demadik. Unga nimayam derdim. Eri uzoqqa ketgan deb, yarim kechida devor oshib, meni xo'rlamoqchi bo'lgan benomus kishi haqida gapiraymin. O'shanda yordamga chaqirganimda, rahmatli qaynotam uydan yaktakchang yugurib chiqib, devor oshib qochayotgan odamning oyog'idan tortib, yerga yumalatib tepganini aytaymi? Sotsoqolining oqi bilan o'g'li nomusiga qaynota himoyachi bo'lganini gapiraymi? Erimning og'aynilari unga bergan qarzini qisdab kelib, sog'ib turgan sigirimizni yetaklab ketgan. Qaynonamni zor-zor yig'latganlarini so'zlaymi? Yo'q, birortasini ham aytmadim. Aytganim bilan nima ham o'zgarardi? O'zingiz ayting. Og'ir ahvoldan qutulish uchun bor alamimni mehnatdan oldim. Xudo ishlarimni o'ng qildi, sira to'xtab qolmadim. Agar to'xtab qolsam, hayot ham to'xtardi. Tirikchilik charxpalagida aylana-aylana yanada irodali bo'ldim. Yanada kuchli bo'la bordim. Tikkan kiyimlarimni bozorda sotdim. Do'konlarga topshirdim. Uzukun tek oyoqda bozorda ko'kat sotdim. Yangi uzilgan ko'kat, yangi uzilgani deb baqirganimda ichimdagi alamlarim tovushimga qo'shilib chiqqanday bo'lardi. Mehnat odamni ulug'laydi degan gaplar balandparvoz gaplar emas ekan. Mehnat odamni o'zgartirar ekan. G'urbatlardan, qaramlikdan qutqarar ekan. Tortgan istiroblarimning yagona xulosasi shu bo'ldiki, erimning ro'parasida chet elga ketayotganida uni yig'lab kuzatib qolgan zaifa emas, balki turmush qiyinchiliklari chiniqtirgan, mehnat toblagan irodali ayol turardi. 6 yil davomida u bilan xayolan har kuni bahslashardim. Unga atalgan tanalarim tog'-tog' edi, lekin erimga hech nima deya olmadim. Gapirsam, o'lgani ustiga tepgan bo'lardi. O'g'lini intizor kuta-kuta ko'zlari yo'lga termolgancha olamdan o'tgan ota-onasi yashagan xonada 3 kun hech kim bilan gaplashmay, yemay, ichmay yotib qoldi. Goh o'zim, gohida o'g'lim orqali taom kirgizardik. Cho'qilgan bo'lardi-yu, o'zidan o'tganini o'zi bilib, o'sha xonada uxlab qolardi.
Oradan oylar o'tdi. Erimning ahvoli yaxshi emas edi. Davolatdik. Jigarchilik ekan. Boshda gaplashmay yurgan akalari ham qo'llab turishdi. Mana yaqinda bu yoqqa yo'llanma olib berishdi. Dardimni doston qilib, boshingizni og'ritib yubordim-a? Yo'q, unaqa demay. Ahvollari ancha tuzuk-ku. Endi faqat parvarish, parvarish kerak. Demak, uni kechiribsiz-da. Biz ayollar kechirimli bo'lishimiz kerak. Chunki farzandlarimizni ota mehridan mahrum qilishga haqqimiz yo'q. Eringiz sizni tashlab ketganida yashash uchun yolg'iz o'zingiz kurashdingiz-ku. Menimcha erkaklarsiz ham yashash mumkin, dedi shifokor. Opajon, siz shaharliksiz, ziyoli, ko'p narsalarga aqli yetadigan ayolsiz. Men chiroyli gaplarni bilmayman. Sizga o'z haqiqatimni aytaman. Men tan olgan haqiqat shuki, erim mayib bo'lsa ham, nogiron bo'lsa ham, tepamda boshpana bo'lib turgani yaxshi. Yomg'ir ostida hech qolib ketganmisiz? Shunda boshimga suv tushmasin deb zir yugurib boshpana axtarasiz. Erim qanday xato qilmasin, baribir bolalarimning otasi. Meni qorlardan, yomg'irlardan saqlaydigan boshpana. Men uni kechirdim. Suhbat poyoniga yetar yetmas, Manzura Yusufovani hamshira chaqirdi. Bir haftadan keyin juvon Manzura Yusufovaning xonasiga mo'raladi. Bizga javob berishdi, dedi u jilmayib. Siz bilan xayrlashishga kirdim. Agar biz tomonlarga yo'lingiz tushsa, albatta kirib o'tinga. Albatta. Tog' bilan uchrashmaydi. Odam odam bilan uchrashadi. Nasib qilsa ko'risharmiz, dedi shifokor. Stolni aylanib o'tib, ayolni mahkam bag'riga bosarkan. Siz irodali ayolsiz, juda ham irodalisiz. Sizga havasim kelyapti. Bolalaringizni otasi bilan baxtli bo'ling, deya shivirladi ohista. Siz esa juda ham chiroylisiz, opajon, dedi juvon ham o'z navbatida iltifot bilan. Ular qayta quchoqlashdilar. Manzura Yusuf ayolning muhabbat, matonat suratlangan chehrasini qalbiga muhrlamoqchidek unga uzoq tikilib qoldi. Ha, aziz va hurmatli erkaklar, ot aylanib qozig'ini topadi deb bejizga aytishmagan ekan dono xalqimiz. Mana shunday noshud va notavon erkaklarga atab aytilgan naql bu. O'zga yurtlardagi qalam qoshlarga sizning pulingiz kerak, xolos. Ular hayotda sizga xotinlik qilishmaydi, og'ir kuningizga yarashmaydi. Bir kun boshingizga musibat tushganda burningizni oqizib, yana shu bir vaqtlar xor zor qilib ketgan xotin, bola-chaqangizni yoniga qaytasiz. Sizning ham ayolingiz hikoyamiz qahramoni kabi vafodor va kechirimli bo'lsa xo'p-xo'p, bo'lmasa-chi, unda it kunida qolishingiz ehtimoldan xoli emas. Albatta, bu so'zlarim hamma erkaklarga taalluqli emas, lekin o'z egasini topadi degan umiddaman. Hikoya tamom. Manzur kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.